Assalomu alaykum, qadrli tomoshabinlar, sizlar bilan Ustoz Sheral. Do'stlar, bu obyektimiz Shahrixonda qilib bitkazilgan, ya'ni Andijon Shahrixon tumanida qilib bitkazilgan ishimiz. Do'stlar, ichkarini ko'rib turibsizlar. Yashikli figura qilib berganmiz, hozircha chiroyli qilib. Do'stlar, bu ishimiz jami bo'lib 360-370 kvadratga yaqin chiqqan. 58-60 milyonga bitkazdirib berdik. Do'stlar, ko'pchilik so'rashadi mendan, tunuka fondni materiali ichida qilgan yaxshimi yoki ustanovkasini o'zini usta topib qilgan yaxshimi deyishadi. Do'stlar, shunaqa savol beradigan akalarimizga, qilgizmoqchi bo'lib yurgan akalarimizga bitta narsani aytaman. Materiali ichida qilgizdirganingiz sizga ham, qilaydigan tunuka fondchiga ham to'g'ri bo'ladi. Chunki to'g'risini aytganda material ortib qoladigan bo'lsa, olib ketadi, qaytadir chizilib qoladigan, tetno tushib qoladigan joylar bo'lsa, ularni ham o'zlari to'g'rilab ketishadi. Siz boshingizni og'ritib o'tirmaysiz. Xo'p, do'stlar, shunda ham tunika fonchini yaxshi qiladiganini topsangiz, agar ustanovkani o'zini qilgizgan yaxshimi 30 ming so'mdan deydiganlar uchun, ya'ni 30 ming so'mdan tunika fon tayyorini ustaboldan qotirishadi. Do'stlar, 30 ming so'mdan qatirgizdiradigan bo'lsalar, u tunika fonchi bola tunika fon qilmagan bo'ladi. Chunki hozirgi kunda 100% ustalar tunika sex bilan birgalikda ishlashadi. Shuning uchun tunika sexni eng yaxshisini va eng yaxshi ustalari qilib bergani sizga ham tunika fonchiga ham yaxshi bo'ladi. Sizga yaxshi bo'lishini eng katta plyuslari materiallar ortib qoladigan bo'lsa qaytib olib ketishadi. Qandaydir chiziqlari yoki petno tunika yoki qandaydir razmerlar ustabonlarga yetmay qoladigan bo'lsa, uni ham o'zlari topib olib kelib, xullas razmerlarini qilishib o'zlari tayyorlab olib kelib qilishsa tezroq ham bitadi. Agar siz o'zingiz ustabonlarni topib turib, tunika sexga borib zakaz beradigan bo'lsangiz, 100% bittada razmerini bera olmaydi u tunika fonchi bola, tunika fon ustanovka qiladigan bola. Chunki aynan razmerlar o'zini tunika sexdagi bolalarni o'zi olishadi. Iloji boricha to'g'riroq, iloji boricha chiroyli qolsa. Do'stlar, shu joyga bitta yetib o'tib ketaman. Naqshlarni har bitta metrini, gulini e'tibor bera turgan masalan, har bitta burchagini bir xil tushirib berganmiz. Endi yana o'zimiz temaga qaytadigan bo'lsak, mana ichkarilari ham bitta ko'rsatib o'tib ketaman sizlarga. Yashikli figuramizni 360-70 kvadratga yaqin chiqqan joy degani shu yerlar bilan qo'shilgan holatda. Har bitta burchaklarini ham ko'rishingiz mumkin. Ichkari tarafdan ko'rinishi. Xohlasa bag'da mana o'z turma kazroklarni ham qilib berganmiz. Xo'p, mana osilay do'stim. Mana bu yerda mana tunika ortib qolgan-da. Mana shuni mana bu yerda ozgina tunikalar ortib qolganman. Men suv turbalarini qo'yishyapman ustabonlar. Mana shu ortib qolgan narsalar sizga hisoblanmaydi. Agar o'zingiz olib keladigan bo'lsangiz, 100% ustanovka qiladigan ustabonlarni o'zi ham ozgina ortiqchasi bilan yoki qandaydir yetmaydigan bo'lsa, sizga ortiqcha yo'l kira bilan nagruzka bo'lishi mumkin. Shuning uchun tunika sexda eng yaxshisini topib qigizdirganlaring yaxshi. Do'stlar, tunika sexni ham qaydan topaman endi? Internetga kirib olib turib, YouTube'ga yozib, tunika fon deb yozib, to'g'ri kelganiga telefon qo'yib turib, tunika fon qilib beringlar, uyingizga chaqirib, o'lchatkizib qigizdirmasdan to'xta, oldin sen qaylarda ish qilgansan, qaysi ishlarni sen qilgansan, qanaqa ishlarni qilgansan, siz ko'rsatib turgan figuradagi ishni qilganmi, yo'qmi, u haqida to'liqroq ma'lumot olishingizni iltimos qilaman. Chunki juda ham ko'p mana shu narsani o'zida muammo bo'lishadi. Chunki o'zi qilmagan ishni internetga qo'yib oladi-da, mana shuni men qildim, qilib beraman deyishadi. Siz uni bo'ldi deb ishonib ketaverasiz. Shuning uchun ishonib ketmasdan oldin borib, iloji bo'lsa borib, mana shu ishni rostdan shu qildimi, ishini borib ko'rgandan keyin sizga yoqdimi, yoqmagan bo'lsa qilgizmasdan boshqa tunika fonchini ishini ko'rgandan keyin qilgizishingizni maslahat beraman do'stlar.
Dostlar tunik amızı kalalıya 0.35 tunik ede bu ya. Tarnolarımız hem çoğu enfrolik bu bir yani. Dostlar bu işimizi 135 min somdan qilib berganmiz. Narxini hadib aytavermaslikka ham harakat qilaman. Çünkü juda ham ko'p nimalarda aytganimiz bilan bu narxini o'zingizlar bilasizlar. Vaqtda mana ko'rib turgan bo'lsalar, Shohroq akamiz bor, Tunikafonchi akamiz, u ham juda ham bir chiroyli qilib turib, Tunikafon narxlarini tushuntirib o'tib ketishyapti. Xo'p, internetda kimni maslahat berasizlar deb savol berishadi. Tunikafon biz masalan telefon qilishib turib, agar vaqtimiz yo'q bo'ladigan bo'lsa, Tunikafonga bo'lmasa kimni maslahat berasizlar internetdan? Kimga aloqaga chiqaylik deyshadi. Yoki masalan biz o'zimiz Qo'qondan bo'ladigan bo'lsak, Andijon shahri xonidan yoki Namangandan kimga bog'lansak bo'ladi deyshadi. Do'stlar, men ishonganim, o'zim ko'rganim, chiroyli ish qilishadiganlar internetda masalan mana Chorvoy akamiz bor. Namangan uychilik akalarimiz bor, juda ham bir chiroyli qilishadi. Samarqandda ham ko'p ish qilamiz. Samarqandda ham bir ikki marta ko'rib qolyapman. Husniddin aka degan yaxshi usta akamiz bor ekan, juda ham bir chiroyli ishlar qilishar ekan. Aishlarga aloqaga chiqsam ham bo'ladi. Ularni ham o'zlari kelib qilib bersa shu holatda ham. O'zimni o'zim mana uni mashinaga telefon qiling deb aytvoraman. Agar bizga aloqaga chiqadigan bo'lsangiz, do'stlar, o'zingiz yoqtirgan figurani birinchi o'rinda tanlab berasizlar. Do'stlar, mana shu yerda to'xtab turib aytib o'tib ketay. Bu naqshlari tunikadan MDF emas. Bizda hozirgi kunda vodiyning o'zida nam havo ko'p bo'lganligi uchun MDF ochig'ini aytaman, shib ketib qolyapti o'zimiz qilganlarimiz ham. Shuning uchun bundan buyog'ida, bundan oldingilarda ham ko'rgan bo'lsalar ham bironta ham MDF qo'ymaganmiz. Agar MDF qo'yib turganlar bo'lsa, qo'yadiganlarga hech qanaqa e'tirozim yo'q, qo'yishaversin. Agar o'sha o'zlarining ishiga javob berib, chiroyli qilib berishga turgan bo'lsa yaxshi. Ko'pchilik mana uni ham gapirishib qolyapti, deyiladi. Katta tushirgansizlar deb. Bu do'stlar o'zimiz razmerimizni mana shunga olib kelib tushirganmiz. Chunki bu tarafda ham mana ko'rib turgan bo'lsalar, qo'lim darvozaga tegib o'tib qoldi, uzr so'rayman. Likkalab yutganlik uchun mana bu tarafda ham deylan ko'ryapsizlar. Bir xil holatda tushirganmiz. Bu figurani azgina mana mokrida yurgan tunikamiz, oq aylanib o'tgan tunikamizni razmerlarini katta etirib, kichraytirib yoki ichidagi delalarni katta etirib, kichraytirgan holatda sizni uyingizga tushiramiz. Buni o'ylamanglar. Qanaqa joyga tushadi, tushmaydi deb. Hop, do'stlar, o'zimizni mavzuga qaytadigan bo'lsak, tunikafonchilar deb. Internetdagi tunikafonchilar kimni maslahat berasizlar deb turgan savollarga javob beray turdim. Bu hozir gapirib beray turgan, o'zimni beray turgan savollarga javoblar gapirib turganim ham bu o'zimniki emas. Kommentariyada sizlar yozib qoldirgan savollarga prosta shu video rolik zerikarli bo'lib qolmasin deb turib, sizlarga javob berib o'tib ketyapman. Do'stlar, tunikafonchida masalan, hozir aytib o'tganimda Shohroq akamiz bor, uychilik akalarimiz bor, masalan, Samarqandli akalarimiz bor, juda ham bir chiroyli ish qilishadi. Bu figura yangi figurami deganlar uchun yo'q do'stlar, yangi figura emas. Biz agar ko'rib borib turganlar bo'lsa, 2-3 yil oldin ham qilgan ishlarimiz bor, xuddi shu figuralarda. Yangi figura emas, lekin ancha ranglarini, figuralarni ozgina o'zgartirilgan holatda chiqarilgan ishimizdan. Mana e'tibor berib turgan bo'lsalar, mebelning rang tunikamiz ham chiroylisidan qo'yib berganmiz. Shuni xohlashganlik uchun asosan devorga tushirishmoqchi edi. Endi esa devorni ham xudo xolasa boshqa rangda remont qilishar ekan. Do'stlar, mana xudo xolasa agar mana shu ishimizni ham kelib ko'rib olmoqchilar bo'ladiganlar bo'lsa, albatta mana shu opisaniyada mana shu videoni opisaniyasida qoldiraman linkini. Agar Shahrixon O'rta Shahrixonmi shunaqa deyishar ekan. O'zi Shahrixonda, Paxtobodda, bu tarafdan Baliqchida ko'p ishlaganmiz, ko'p ishlayapmiz ham. Bemalol kelib, mana shu bolalar qilib ketishibdi. Qanaqa ishlari, o'zlari qanaqa bolalar ekan deb so'rab, surishtirib ketishlari mumkin. Lichni bizni o'zimiz ham. Chunki sizni uyingizga boradigan odam, ya'ni bizni ekrandagi mana shu raqamlarga telefon qilsangiz, biz bilan bog'lansangiz, tunikafon qildirmoqchiman uyimda. Qanchadan bo'lyapti narxi deb so'raysiz, narxlarni tashab berishadi. Mana shu figura deydigan bo'lsangiz, o'sha administratorimiz, administrator emas, o'sha sexda o'tiradigan bolamiz bor. Imini mana shu video roliklar joylab turadi, rasmlarni, mana shu telefon qilganlar bilan bog'lanib o'tiradigan. Ya'ni u bola sexchi bola. Tunika sexda boshqaradigan bola. Biz ham xuddi shu sexdagi narsalarni, mana lesalarimiz bilan kelganmiz biz ham.
Aşılarda op gibi, bunlarda koldan çıkan tünükeler op gibi katıramız, özümüzü stanoyumuz var, içkerde atırıyorduk, örgün mesela. Aşılarda maşı kolottaki tünükeler akılamız. Aşı balığı yazgın balası da aslında. Yazsana ya ki telefon kısana, mesela Rusya'dan Kürtçülü alakaya çıkışadı. Rusya'dan Kürtçülü turup alakaya çıkışadan tünükü fon kıldırmak için ben maşınaka cayım, maşınaka üyüm deyip durup internette doğru ki yani yazmasın deyken halletti. İnternette miye iş engellerimdi. Etip öttüm. Hop, bizge şunda karşı ekranı alakaya çıkıyken bu sene Hoca Akbar telefonu götürüşeydi özleri. Bizge bağlanıp komisler, maşı iş tıkıyken ballar yemez. Maşı sehçi balıya bağlanasılar da meni üyümde, mesela bronta figura tellep özleri figura katalıkla taşla verişeydi. Ben aşı figuranı kıldırmak için ben üyümde dedikten bu sene. Ben aşı figuranı kıyan ustasını özümüzü kolumuzu işlediğin, yani özümüzü sehta ustanovka kıladığın balanı özü üyüleye barıp, tünükeni hop, ölçep, hesaplap, anaşı ölçeken balanı özü barıp, kıver edin. Aşı doğanın üyüleri buladı. Möçür oğlanı. Aldın ki halatta gitsini. Aşı abiyektimiz aldın ki bitmeyen halatta kanaka bu geldiğinde. Maşı ben şaka görüp gitmemiz. Kiyin ağzı gapırı durun gaplarımda. Koşup gapırıp gitmemiz. Anca yine gaplarımı yakalıp koyayım. Şunun için benim oturu olurlar. O da olası köp gapırsam gerek. Ben de bitmeyen halatımı körü olayım bu sene. Dostlar. Farkını elbette komentarda yazıp kaldırıyorlar. Şimdi ise şu özümüz eski temeye kaydediyken olsa bizge alakaya çıksalayın, şu Hoca Akbar'ga alakaya çıkan olasılar o sizler tellegen figuranı, kıgan ustanı özünü sizlerde üylerine cönetedi ve uşa balanı özü ölçep anşı balanı yani anşı usta balanı sizi yüzge ölçeşge borgan usta balanı özü üyünüzde tünük yapım patologunu kılıp beredi. Yani siz yoktırgan figuranı ustası boradı. Yoki siz yoktırgan figuranı, kıyan balanı özü boradı. Şunun için canlıqa köp mamalı bu meyde özü bile alakaya çıkasılar özü başqarıb kıber işe kafalatını bana biz özümüzü veremiz. Cüdyan bir çıraylı halat takılıp bir işe. Dostlar. Cüdyan bir çıraylı halat da bitken. Dostlar, bana bu tereyde ettik. Kisturgan tünükası barı bu 037 tünükü takı veriliyem. Şunun için hiç kanaka valnası yok. İlacı bu ise yukarıp gitken sarı valnası köpeyip barura. Azı bette valna körünüydüken derecede figura bugün yok. Şunun için özüyle bana valnanın önçerli körünmeyi attı. Oysa aslında valna videodayım körünüşü gerek. Bana dostlar. Özü aslında bana valna körünüşü gereğiydi. O da olsa bu tünükelerimizin valna yokluğu için önçerli körünmeyi sıfatıga, burçaylarıga e'tibor berishlar mumkin. Tarnovlar ve suturbalarni almashtirishmadi. O'z yaxshi ekanligi uchun qoldirildi. Xudo xolasa kraskasini qilib qo'ysa kerak. Mana shu tarnov ve suturbalar bo'lgandan keyin juda ham bir chiroyli holatda bo'lsa kerak. Andijonda, O'rta Shahrixonda Izzat agamizning uylarida mana shu figuramizni qilib berdi. Bu figuramizni ham ko'rgan bo'lsalar, Buvayda tumanida, o'zimizda Qo'qonda Buvayda tumanida qilib bergan ishimizni yoqtirib qolishgan ekan, shuni kelib qilib berdik mana. Juda ham chiroyli bir holatda. Video azgina sifatsiz bo'ladigan bo'lsa, o'ng tarafdagi 3ta nuqtani bosib, videoning sifatini 4K gacha ko'tarib ko'rishingiz mumkin. Hozir men 05x da video rolik qilyapman, shuning uchun azgina sifat buzilgan bo'lishi mumkin. Agar bunaqa qilib turib, 1x qilib turib oladigan bo'lsak, mana shu holatda ko'rinadi mana. Sizlarga hamma joyi birdaniga ko'rinsin deb 05x da video rolikni olyapmiz do'stlar. Xo'p do'stlar, tunika fonchini kimda aytish kerak, qanaqa bolalar kelish kerak, kimga ishonib telefon qilib, uylar tunika fon qilgizishinglarni xudo xolasi aytib o'tdim. Agar maslahatim ham ma'qul deganlar bo'lsa, o'zlariga yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Ha do'stlar. U tarafga tushgan deylar. Mana Abrikis. Hop. Abi. Abrikis kaça bolsa kerak odam bolsa. Bu tarafda ham suturbalar qo'yishyapti bo'ldi. Mana do'stlar, ishimiz sifati, endi esa
qancha so'mga yetkazib berganmiz. Menimcha aytib o'tdim shekilda boshida 58-60 million so'm atrofida tushyapti. Ledlar qo'yib berganmiz. Tunika naqshlar bilan chiroyli qilib. O'stirma kazaruklari 2 qavatli bo'lgan. Burchaklari endi esa sifatiga e'tibor beradigan joylariga sizlarga ko'rsatib videorolik qilib berib ketaman. Asosan burchaklari yoki bu tarafta tugallanishlari, palasasi bir-biriga qanaqa kelishlari, sidetda turgan galistiklari qanaqa turibdi. Shularga kevob turib e'tibor bersangiz ham bo'laveradi. Masalan, bu tarafta atxodlari qanaqa tushgan. Palasasi e'tibor bergan bo'lsangiz, hamma joyda hattoki galistikigacha chiroyli qilib turib, mana burchaklarini ham keltirib berganmiz. Ichkari naqshni ham ko'rsatib o'tib ketmayapman. Gulun kelishini ko'ryapsizlarmi? Bir xilda xudo xolisa, bu taraf nariy burchaklargacha bir xilda keltirib qo'yganmiz. Endi esa bu tarafdagi burchakni ham ko'rsatib o'tib ketaman. Ko'rib o'zingizlar baho berib olaverasizlar. Qanaqa kelgan, qanaqa burchaklar kelgan ikkala tarafga mana. Xudo xolisa. 1.5x'da. Bu tarafga ham bitta e'tibor berib qo'yasizlar. Borib olib turib, masalan, bironta ustani ishini ko'rib, tekshirib, baribir biz tushunmasak qayta qaraymiz deganlarga mana ko'rsatib o'tib ketaman. Mana shu burchaklar bir xil keldimi? Masalan, 0.35 tunika o'zi aslida tunika fonga eng qalin tunika emas, ko'pchilik 35 tunikani eng qalin tunika tunika bilan qilishga eng yaxshisi deyshar. Yo'q, do'stlar. Bu o'rtachasi. O'rtacha tunikasi bu. 0.35, 35 plyusovoylarimiz bor bizda. 37 bor, 37 minusovka, plyusovka bor. 0.40 qacha qilib beryapmiz hozirgi kunda o'zimiz ham. Ko'rishlar mumkin mana. Bu tarafdagi mana naqshini ham gullarini ham bir chiroyli holatda keltirib qo'yib berganmiz. Har bitta deylarni masalan 1.5x'da yaqinlashtirib ko'rsatib beryapman. Rolikda 4K roligida videoga olyapman mana ko'rishingiz mumkin. O'zi aslida mana shunchagacha uzoqlashishimiz kerak ekan. Xudo xolasa ichkarida 100% kelib lokatsiyasi bo'ladi. Agar mana Shahrixondagi ishlarni lokatsiyasini tashlab beringlar aka deb turib Hojakbarga aloqaga chiqsalar ham bo'laveradi. Aloqaga chiqib turib, mana shu Shahrixonda qilishibdi. O'sha Sheral akalar telefon qilishdi, telefon qilyapti Sheral akalarga. O'sha yerda tashqilishibdi. O'shani lokatsiyasini tashlab beringlar, tezgon bo'lsa-da. Xudo xolasa chiroyli qilib tashlab berishadi, kirib, bittalab mana bunaqa burchaklariga masalan e'tibor berib, bu tarafdagi burchaklar qanaqa kelgan. Yoki masalan naqshni ham gulini keltiradi-da. Masalan, mana shu yerda bitta yulduzchasi turgan bo'lsa, bu tarafda ham mana ko'rishingiz mumkin, bitta yulduzchasi turibdi. Mana bu tarafda ham mana har bitta burchagida bittadan yulduzchasi turibdi. Keyin kelib olib turib, mana ustunni tagini ko'rishingiz mumkin. Asosan valna bermasdan, sirkulda adashib bo'lmasdan, xudo xolisi chiroyli qilib turib, mana shunaqa keltirishadi. Yaxshi usta bo'lsa, endi o'zimni fikrim, agar kattaroq ustagalar bo'ladigan bo'lsa, biz ham mana naqa deb o'tirmaylar akalar, xudo xolisi. Unaqa darajada gapirib yuborganimni yo'q deb o'ylayman, faqat juda ko'pchilikda, juda ko'p tunika sexcha bolalar tunika fonda tunika fon qilmagan bolalar stanogini olib turib tunika fon qilyapti-da, shuning uchun aytib o'tib ketyapman. Stanokda olib turib, bo'ldi men tunika fonchi ekanman deb bitta ikkita kattaroq ustagalarda qilgan ishini videorolik qilib turib, internetga qo'yib olib, mana shuni o'shani orqasidan ish qilib turgan akalarimiz juda ham ko'p O'zbekistonda yashaydigan, O'zbekistonda masalan tunika fon ishini qilgizayotgan akalarimiz qiynalishyapti-da ular bilan ishlashga. Chunki birinchi o'rinda tunika fon kvadratini chiqarishni bilmaydi. Ikkinchi o'rinda tunika fonni o'zini qilishni bilmaydi va tunika fon tayyorlab deb qaysidir bir ustaga qilgizadigan bo'lsa, u qanaqa usta, qanaqa yo'q, uni 100% siz ishini ko'rmagan bo'lasiz. Shuning uchun to'xta, mana shu videorolikni sen qo'yibsan, sen raqamingni mana shu videorolikdan oldim.
Xo'p, shu ishni qaydan qilgansan bitta borib ko'ray. Yoki o'zingiz Rossiyada yoki boshqa davlatda bo'ladigan bo'lsangiz, bironta qarindoshingizmi, o'zingizga yaqin bo'lgan odamni o'shani qilgan ishiga jo'natib, ko'ribki qanaqa ekan ishi, rostdan ham o'sha ishni shu bola qilganmigan uy egasidan gaplash deb turib ko'rib olgandan keyin o'sha ishni qanchadan qilib bergan, endi menga qanchadan qilib beryapti, nechilik listlarni ishlatishga, masalan tunikani nechi qalinlikdagisini ishlatgan, meni uyimga nechi qalinlikdagi tunikani qancha narxda etishyapti, shular haqida to'liq ma'lumot olgandan keyin xudo xohlasa o'sha bolani o'sha bolaga tunika foningizni ishonib topshirsangiz bo'lursa kerak deb o'ylayman. Chunki e'tibor bera turgan bo'lsalar, anchadan beri video chiqarmadik. Video chiqarmaganimiz sababi ham shunaqa o'zimiz ham masalan sexda ko'p ishlab qoldik. Sexda ko'p ishlab qolgandan keyin shunaqa muammolar ko'p duch kelib qoldim. Demak, tunika fonchilarda bunaqa muammo juda ham ko'p ekan deb turib, sizlarga mana shuni bo'lishyapman. Chunki sizlar tunika fondni uyingizda bir marta qilasizlar. U tunika fonchi bolalar ularda ishi har oyiga hech bo'lmaganda 2ta yoki 3taga yaqin obyekt bitkazishadi, uy egasiga hisob-kitob qilib beradi. Shuning uchun mana ko'rib turibsizlar, juda ham bir chiroyli holatda chiqqan. Yaxshilab ko'rib, kuzatib, bu kanalda nechta ishlar ko'rdinglar, nechta ishlar o'zi qilgan, to'liq ma'lumotni olgandan keyin zakaz berishlaringizni maslahat beraman. Do'stlar, videorolikimiz ham 21 minutga yaqin bo'lib kelibdi. Mas joyda to'xtatmasak endi bo'lmasa kerak. Oxirida shuncha gapirgan gaplarimiz, qilgan ishlarimizga atiga bittagina like bosib qo'yishlaringizni iltimos qilaman, chunki mana shu bosgan like-lar videomizni ko'proq hamyurtlarimizga ko'rsatar ekan. Men ham ochig'ini aytganda endi bildim. Ko'proq hamyurtlarimiz, ko'proq shu o'zimiz o'zbeklar ko'radigan bo'lsa, tunika fondi kimga qilgizish kerak, qanaqa joylarga e'tibor berish kerak va narxlari qanaqa narxda bo'lish kerak ekan, iloji bo'lsa qanaqa yangi figuralar bor ekan, bu haqida to'liqroq ma'lumotga ular ham ega bo'lar edi do'stlar. Bu videoni sizga foydasi tegmasa, sizni masalan qo'shningiz, qarindoshingiz, bironta yaqiningizga foydasi tegishi mumkin. Shuning uchun o'shanga yuborib qo'ysangiz ham bo'laveradi. Masalan pastdan linkini olib turib, linkini yuborsangiz, u ham o'tib ko'rib, mana shu tunika fond haqida to'liqroq, chuqurroq ma'lumotga ega bo'ladi. Shunda qiynalmasdan tunika fondda adashib qolmasdan eng muhimi o'zini ustalariga qilgizgan bo'ladi. Masalan, stallagan figura masalan 3-li bolalarga bo'ladigan bo'lsa, Namangan 3-li akalarimiz ham juda chiroyli ishlar qilishadi. O'sha bolalarniki bo'lsa, o'sha bolalar qilgan ishmi deb ko'rib, ashlariki yo'qsa masalan uychilik akalarimiz, masalan Shohroq akamiz ishlari yo'q turgan bo'lsa, ularniki agar bizniki bo'ladigan bo'lsa, bizniki ma'qul kelgan odamnikiga zakaz bersalar, o'sha odamni o'zi qilib turgan ishini juda ham bir sifatli qilib bersa kerak. Chunki o'zimizda ham ko'p bo'ladi, boramiz biz qilmagan ishlarni ko'rsatishi, mana shuni qilib yaring deysha. Biz o'zimiz tashlab beraturgan kataloglar, o'zimiz qilgan ishlar, o'zimiz qilib kelayotgan ishlarni katalogini yuborganligimiz uchun o'sha joyni o'zida muammosiz chiroyli qilib bitkazib beraveramiz. Agar boshqa ustalar qilgan ishi, masalan boshqa ustalar ham juda chiroyli holatda figura qilishadi tunika fondni, ularniki yoqqan bo'lsa o'zlariga zakaz bersalar, o'zlari juda ham bir chiroyli chiqarib berishsa kerak, chunki o'zlari qiladigan figurasigacha qarab ajratib o'shanga zakaz berishlarini iltimos qilaman. Do'stlar, bittagina like bosgan bo'lsalar, kommentariyada bu ishimiz haqida qanaqa ma'lumot berardim sizlarga, bular haqida to'liqroq ma'lumot berdimmi yo'qmi, qaytadir qanaqadir joyini gapirmay o'tib ketgan bo'lsam, u haqida kommentariyada yozib qoldirsalar, keyingi videorolikda yana mana shunaqa qilib boshlab og'irtib to'liqroq tushuntirib berishga harakat qilaveramiz do'stlar. Do'stlar, endi mana shu yerda o'zda gapiraverib boshda og'ritgan bo'lsam, endi bitta o'zinglar tunika fond ishimiz haqida ham gapirib qo'yaman. Xo'p, O'rta shahri xonda qilib bitkazdik, buni gapirib o'tdim. Bu tashqari shapkamiz, ishchi sifatini mana 1x, 2.5x yaqinlashtirib ko'rib olishingiz mumkin. Videoni aytganda eng tiniq formatiga qo'yib olinglar va mana darvoza xonamizni yana bir marta sizlarga ko'rsatib o'tib ketaman. Yoqqan bo'lsa albatta kommentariyalar fikringizni
6 ballar orasında çürüyen bir çürüyen bir halatı kılıp bitkızırıp verdik. Bu taraflarda yani çürüyen bir çürüyen bir halatı. Dostlar, yakın mısın elbette like basıyla, komentariyada kanaka gapirganligim haqida komentariyada kaldırıyla. Men özüm ham qiziq bo'lyapti, iş haqida emas, işte endi ko'raverib başka komentariyalar o'zim yetarli. Shuning uchun kanaka bo'ldi tushuntirishlarim, shu haqida bitta komentariyada o'zingizlarning fikrlaringizni yozib qoldirasizlar degan umiddamiz. Dostlar, sizlar bilan Usta Sherali bo'ldi. Tunikafonga murojaat bo'lsa, ekranlardagi raqamlarga aloqaga chiqib, ana shu aloqaga chiqib olib turib, Usta Hojiga telefon qilasizlar, hojaklarga. Aloqaga chiqib olib, yaxshilab boshini og'ritgan holatda tushunib olinglar. Siz tasha bergan figurani ustasi kim ekan, qayda qilingan ekan, o'sha joyga iloji bo'lsa lokatsiyasini bering, ko'rib olay deb qilishinglar. Mana shunaqa narsalar so'rashinglar mumkin. Bemalol telefon qilib, boshini og'ritib, to'liqroq ma'lumot olsanglar, faqatgina o'zingizlarga yaxshi bo'ladi. Endi esa video rolik tugatamiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar do'stlar.